Assalomu alaykum. Xudo xolasa motobloklarimizni aksiyaga qo'yganmiz. Aksiyada qo'shib beradigan narsalarimiz 7 ot kuchli, 10 ot kuchli hamma motobloklarimizni narx-navolari bilan aksiyaga tushgan qo'shib beriladigan narsalar bilan xudo xolasa tanishtirib o'tamiz. Everestdan boshlaydigan bo'lsak, 7 ot kuchli motoblokimiz Everest brend ostida ishlab chiqarilgan, ko'rishingiz mumkin. Baklarga o'yib yozilgan bo'ladi. Bu Everestimiz baklari 4 litr benzin oladi. Baki vozoq filtrlari katta vozoq filtr, glusterlari ham katta. Vozoq filtri katta bo'lsa, motorga havo kirishi yaxshiroq bo'ladi. Buning kichkina variantlari bor. Vozoq filtrlari, kichkina baklari, glusterlari, hamma yo'q kichkina variantlari bor. Bizaniki hammasi tekis katta bakdan katta vozoq filtr glusterlar bilan jihozlangan. Vozoq filtrga keladigan bo'lsak, vozoq filtri massinli vozoq filtr bo'ladi. Bu 7 ot kuchlikning 2 xil varianti bor bizda. 4 ga 10 va balonligi 4 ga 10 varianti bor, 4 ga 8 varianti bor. Balonlari bu ko'k rangligisi 4 ga 10 ekan, balonlarigacha Everest brend tushirilgan. Bu 7 ot kuchligimiz oldiga 2 ta skors, orqaga bitta skors. Har doimgidek bu avtomat korobka bo'ladi. Vomlari bor, vomlariga bemalol karcher ulab bemalol ishlatsa bo'ladi. Qoziqlarni ham ko'ryapsiz, katta qoziqlar bilan jihozlangan. Buni pichoqlari 4 qatordan 8 ta bo'ladi. O'zini kulish naborlari bor. Plus bunga o'zini Excalibur zavodi pichog'i beriladi bunga. Pichoqlari pechatli variantda bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin. Bu katta motoblokni zavodi shu pichoqlariga ham mana o'yib tushirib qo'yibdi. Original firma Excalibur ham, Everestimiz ham. Hammasi lekin Xitoy, bizda yolg'on gap yo'q. Germaniski, u yoq bu yoq deb yolg'on gapirib sotmaymiz. Ona vatani hammasiniki Xitoy. Xo'p, og'irligiga kelib o'tadigan bo'lsak, bu 7 ot kuchligimizning og'irligi 80 kilogramm bo'ladi. O'pshi, mana bu frezalari bilan 80 kilogramm chiqadi. Buni 67 kilogrammlik variantlari ham bor, 7 ot kuchlikni. Ayrim kimlar brend deb yolg'on gapirib sotishadi. U yoq bu yoq deb yolg'on gapirib sotishadi. Narxlariga keladigan bo'lsak, akalar, narxlari 4 ga 10 balonligi 3 million 200 ming so'mdan qilib beramiz. Bu aksiyamiz dekabrning 10-sanasigacha ishlaydi, xudo xolasa. Buniki 3 million 100 ming so'm. Bu 3 million 100 ming so'm ichida, 3 million 200 ming so'm ichida komplektida o'zini frezasi bo'ladi, plus kulish naborlari bo'ladi, kulish nabori chiqadi. Bu aksiyamizda shu 3 million 100, 3 million 200 ning ichida akalar bir korpus plugi bo'ladi. Shu narsa chiqadi, plus bitta ochari chiqadi. Shu narxlar ichida 3 million 100, 3 million 200 ichida bir korpus plugi bitta ochari chiqadi. Faqat videoga like bosgan bo'lishingiz kerak, kanalga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak. Xudo xolasa shu 3 million 100, 3 million 200 ming so'mdan xarid qilasizlar. Komplektida bir plug bilan ocharni ham olasizlar. Shu narx ichida xudo xolasa. Bu aksiyamiz shu 10-dekabrgacha amal qiladi. Bu 7 ot kuchliklarimiz 3 xil ranglari mavjud sotuvda. Yashil sveti, ko'k sveti, qizil svetlari bor sotuvda. 3 xil variantda bo'ladi. Endigi navbatda Excalibur motobloklarimizga keladigan bo'lsak, Excalibur 186 baklarga o'yib yozilgan holatda bo'ladi. Mana ko'rishingiz mumkin, Excalibur baklarga o'yib yozilgan. Rullari uzun variantda bo'ladi. Akkumulyatorlari katta akkumulyatorlar bilan vozoq filtrlari massinli vozoq filtr. Plus LED faralar bilan jihozlangan. Bu kapotlari temir kapot bo'ladi akalar. Ko'rishingiz mumkin. Temir kapotli variantda. Bu ham xuddi shunday. Oldiga 2 ta skors, orqaga bitta skors bo'ladi. Qoziqlarni ko'rishingiz mumkin. Katta qoziqlar bilan jihozlangan. Vomlari mavjud. Vomlariga bemalol rotorni kasilka, jatka ulamoqchi bo'lganlar, jatka, suv pompa, karcher bemalol hamma narsani xudo xolasa ishlatib bera oladi. Bu akkumulyator starterlik bo'ladi. Akkumulyatorlari ham katta akkumulyator deb o'tdik, xudo xolasa. Buni galopkalarigacha o'yib yozib qo'yibdi.
Galobkalargacha ko'rishingiz mumkin. 186 F. O'yib yozib qo'ydi. Vozoq filtrlari, massinli vozoq filtr bo'ladi. Xo'p, buni narxiga o'tadigan bo'lsak, akalar, bu ham aksiyaga tushgan holatda narxi 7,5 million so'm akalar. 186 16 kuchli motoblokimiz narxi 7,5 million so'm. Buni o'zini komplektida ключ naborlari bo'ladi. Plus 40 ta pichog'i bo'ladi o'zini. Endi buni aksiyaga qilganmiz. 7,5 million so'mning ichida sizga bemalol mana shu bir korpus plugi, bitta ochari и 10 ta pichog'i bo'ladi. 10 ta pichog'i. Pichoq ham oddiy prostoy pichoqlardan emas bizaniki. Hammasiga o'zini Excalibur mana ko'rishingiz mumkin. O'zini pechati bostirilgan. Hamma pichog'iga. Mana ko'rishingiz mumkin, bularga ham shu pechati tushgan variantda. Endi o'zini zavodskoy pichoqlarga ham bemalol ko'rishingiz mumkin. Excalibur deb o'yib yozib qo'yibdi. Narxi 7,5 million so'm. Faqat videoga like bosgan bo'lishingiz kerak. Kanalga obuna bo'lgan bo'lsangiz 7,5 million so'mdan mana shu holatda boradi. Xo'p, bu 600 ga 12 variantligi shu 7,5 million so'm. Bu yerda 500 ga 12 varianti ham bor. 186 apelsin sveti bor, ko'k sveti bor. Bu ham temir kapotli, xuddi 186 bu ham 186 16 kuchlik dizel motor. Buni farqi 500 ga 12 balon bo'ladi. Bunda ham xuddi shunday. Narxi 7,5 million so'm, aksiyasi mana shunaqa narsalar bo'ladi. 10 ta tishi bilan olasiz. Bitta ochar, bitta plugi bilan. 40 ta o'zini zavodskoy chiqadigan pichoqlari bilan. Hammasida pechatlari bo'ladi, xudo xolasa. Xo'p, buni ham narxi 7,5 million so'm. Nima farqi bor bu bilan? Ikkalovini teng deydigan bo'lsangiz, bu bitta pashinipli bo'ladi. Baloni ko'rishingiz mumkin, bitta pashinipli. Men bu yerda ikkita pashinipli varianti, ikkita pashinlik ko'rib turgan bo'lsangiz. Buni ham narxi xuddi shunday. Narxi 7,5 million so'm. Og'irligiga kelib o'tadigan bo'lsak, og'irligi 190 kilogramm bo'ladi. Bu Excalibur motobloklarimiz. Hammasi 190 kilogrammdan. Temir kapotlik, LED faralar bilan jihozlangan. Endi bu tomonga o'tadigan bo'lsak, bu yerda Excalibur 188 larimiz bor. Bular ham xuddi shunday LED faralar bilan jihozlangan. Baklariga endi bunda o'yib yozilmagan, xudo xolasa keyingi partiyalarimiz shu o'yib yozilib keladi. Bu ham xuddi shunday vozoq filtrlari massinli bo'ladi. Akkumulyatorlarga ham ahamiyat berasizlar. Katta akkumulyatorlar bilan jihozlangan. Kichik akkumulyator emas, 36 talik ayrim sotuvchilar bor, yolg'on gapirib, katta akkumulyator deb sotishadi. Bizda u gap yo'q. Hammasi haqqoniy, xudo xolasa. Bu ham xuddi shunday ikkita skorsi bor, oldi tomoniga vomlari bor, vomlariga bemalol karcher, dori apparat, rotenli kasilka, shatka ulab ishlatsangiz bo'ladi. Narxiga keladigan bo'lsak, bunimizning narxi 7 million 850 ming so'm. 186 miz 7 million 500 ming so'm bo'ladigan bo'lsa, buning narxi 7 million 850 ming so'm. Va aytgancha buni ichida bemalol xudo xolasa terib, yig'ilgan holatda moylarigacha hammasini solib, yoqib, ishlatib, tekshirib beramiz. Shu narx ichida o'zini moylari bor, moylarini solib, yoqib, tekshirib beramiz. Motor moyi, korobka moyigacha solib beramiz. Bu yerda 192 dizelli motoblokimiz baklarga o'yib yozilgan bo'ladi, Excalibur. Pichoqlar buni ham shu 40 ta pichoqli bo'ladi. LED faralar bilan jihozlangan. Akkumulyatorlari ham katta, rullari uzun variantda bo'ladi. Vomlari bor, vomlariga bemalol shu boyagidek aytgandek rotorli kasilka, jatka, pompa, karcher ulab ishlatsa bo'ladi, xudo xolasa. Bu ham xuddi ikki pashinipli bo'ladi. 500 ga 12 balon bilan jihozlangan. O'zini 40 ta pichog'i, bitta korpus plug, bitta ochar 10 ta pichoq bilan boradi. O'zini original pichoqlaridan boradi. Narxiga keladigan bo'lsak, bunimizning narxi 8 million 150 ming so'm. Shu boyagidek videoga like bosgan bo'lishingiz kerak, kanalga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak. 8 million 150 ming so'mdan qilib beramiz. Original firma Excalibur temir kapotli variantda bo'ladi. Shu bir korpus plug ocharlari bilan, xudo xolasa.
Endigi navbatda 192 benzin motorlarimiz temir kapotli, bu oddiy farali bo'ladi. Bu balonlarga keladigan bo'lsak, balonlari 612 balonlar bilan jihozlangan, ko'rishingiz mumkin. Nuqtali balon bo'ladi, 612 bo'ladi. Vozdux filtrlari massinli vozdux filtr bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin, massinli vozdux filtr. Bunimiz benzin motor temir kapotlik, lekin bularda akkumulyator stator bo'lmaydigan variantda. Buni akkumulyator statorli variantlari ham sotuvda mavjud. Vomlari bor, vomlarga shu bemalol rotorni kachilka zatkalar ulab ishlatsa bo'ladi. O'zini kulish naborlari chiqadi, xudo xolasa shu kulish naborlari bilan boradi. Narxiga keladigan bo'lsak, bu 192 ligimiz. Buni narxiga keladigan bo'lsak, narxi 6.150 ming so'm akalar. Yoqib, ishlatib, tekshirib beramiz, xudo xolasa. Moylargacha solib, baloni 612 bo'ladi. Komplektida shu 40 ta pichog'i bo'ladi. Bunda ham xuddi shunday bir korpus plugi, freza, ochari va 10 ta alohida pichoqlari bilan jihozlangan bo'ladi. Bu 192 ligimiz benzinimizning narxi shu aksiya bo'yicha bir korpus plugi, ocharlari bilan boradi. 6.150 ming so'm. Buni statorlik variantlari ham bor sotuvda. Ko'rishingiz mumkin. Bu statorlik varianti, rullari uzun bo'ladi. Buni ham xuddi shunday 512 balon, bitta pashnipli bo'ladi. Akkumulyatorlari ham katta akkumulyatorlar bilan jihozlangan. Kichik emas bu. Damazlar bo'lgan akkumulyator bilan birga bir variantda bo'ladi. Rullari uzun bo'ladi. Og'irligi 180 kg chiqadi. Bunda ham xuddi shunday vomlari bor, bemalol ko'rishingiz mumkin, vomlari bor. 40 ta pichog'i chiqadi. Plus aksiyaga tushgan narxlari bilan aytib o'tamiz. Lekin videoni shartlarini bajarib o'tasizlar, xudo xolasa shu videoga like bosgan bo'lishingiz kerak, kanalga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak. Bunimizni 192 miz benzinimizni narxiga keladigan bo'lsak, 6.800 ming so'm 40 ta pichog'i bilan boradi. Plus boyagi plug ocharlari shu narx ichida, 6.800 ming so'm ichida. Endi 192 lik 190 lik benzinimiz 5 statorlik varianti. Buni statorligi ham bor. Buni 6.800 bo'ladigan bo'lsa, 6.700 bo'ladi statorlik variant. 5 stator varianti narxi 6.50 ming so'm akalar. 100 ming so'm arzon bo'ladi. 5 stator variantda bo'ladi. Komplektida 40 ta pichog'i bor. Plus plug ocharlari bilan hammasi ichida bo'ladi. Bu yerda 190 benzinimiz statorlik variantda. Bu endi jatka holatiga kelib turibdi. Shatga qo'yishga xuddi shu 6.700 ming so'm bo'ladi akalar. Bu yerda endi space shatkalarimizni tushuntirib o'tadigan bo'lsak, bu space shatkalarimiz endi bu tomonda ko'rsatsak, xudo xolasa. Space shatkalarimiz 1,5 metrlik variant bor, 1,20 lik variantlari bor akalar. 1,20 likdan tanishtirib o'tadigan bo'lsak, 1,20 ligimiz 2 ta parragli, yonida pichog'i bor variantda bo'ladi. Tepa pastki parragi ingichka parrak bo'ladi, tepadagi yirik parrakdan qalin parrak bo'ladi. Bemalol bunga 3-qator shep ham qo'ysa bo'ladi. Bu space shatkamiz motoriga keladigan bo'lsak, motori 177 lik 9 ot kuchiga ega motor. Vozdux filtrlari massinli bo'ladi. O'zini balonlari shiroki balonlar bilan jihozlangan, o'zini заводской balonlari bilan. Skorsariga keladigan bo'lsak, skorsari 2 ta skorsli bo'ladi. Oldi tomoniga, orqaga bitta skors bo'ladi. Satelitlari mavjud. Turgan joyida 360 gradusga bemalol buriladi. Ko'rishingiz mumkin. Narxiga tanishtirib o'tadigan bo'lsak, bunimizning narxi 14.150 ming so'm akalar. Shu videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib keladigan bo'lsangiz, hammasining narxini 14.150 ming so'mdan yoqib, ishlatib, tekshirib beramiz, xudo xolasa. Bu yerda 1,5 metrlik jatkalarimiz bor. 1,5 metrligimiz ham xuddi shunday birga bir variantda bo'ladi, faqat jatkasida farqi bor. Buni ham narxi 14.150 ming so'mdan akalar. Bu yerda mana motoblokimizga taqqan variantda
shatka taqilgan variantda bo'ladi. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Motoblok shatkalari narxi 6,5 million so'mdan ikkita parrakli yonida pichog'i bor variantda. Shatkasining o'zi 6,5 million so'm. 192 benzin, 86 saralka, 88 saralkalarga bemalol tushadi. Narxi shatkani narxi 6,5 million so'm. Motoblok siz xohlagan motoblokka qo'yib bera olamiz, xudo xolasa. Endi traktorlarimizga o'tadigan bo'lsak, traktorlarimiz ham bor. Xudo xolasa yig'ilish jarayonida benzin motobloklarimiz ko'rishingiz mumkin. Traktorlarimiz yig'ilish jarayonida endi sal ahamiyat bermaysizlar. Bu 11.05imiz 18 soat kuchiga ega bo'ladi. 18 soat kuchi, akkumulyatorlari 45 talik akkumulyator. talik akkumulyator bo'ladi. 18 soat kuchiga ega bo'ladi. 11.05. Faralar bilan jihozlangan поворотник plus 6 ta дополнительный faralar, dinamlari bor, qo'shimcha dinamlari, moy datchik, suv datchik, motochas datchiklar bilan jihozlangan galopkalarga 11.05 deb o'yib yozib qo'yibdi. Poddelka motor emas, 11.05 deb o'yib yozib qo'yibdi. Ko'rishingiz mumkin. Vozuq filtrlari massinli bo'ladi. Buni ikki xil varianti bor. Baloni katta varianti bor, kichik varianti bor. Hozir bizda tayyor turgan 500 ga oldi balon, 500 ga 12, orqa baloni 7,5 ga 16 variantda bo'ladi. Raspredillarga keladigan bo'lsak, raspredillar ikkitalik bemalol bir tomoniga frezani ulab qo'yilgan holatda i plus shatkani ham silindrlik nima ishlatadigan bo'lsangiz bemalol ulasa bo'ladi. Xo'p, o'zini komplektida ikki korpus plugi, bir 10lik frezasi bo'ladi. Narxiga o'tadigan bo'lsak, narxi $2100, $2150. $2100 500 ga 12 balon bo'ladi. Orqa baloni 7,5 ga 16 bo'ladi. Narigi $2150ligimiz, uni balonlari 7,5 ga 16 bo'ladi, oldingi baloni 600 ga 12 bo'ladi. Xudo xolasa batafsil qo'ldan kelgancha narx-navolarni tushuntirib o'tdik. Video yoqqan bo'lsa, xudo xolasa bitta like bossangiz, kanalga obuna bo'lsangiz, xudo xolasa bundan ham ko'proq yangiliklarimiz kelyapti. Skladimiz Toshkentda, Sobir Rahim Do'mbrobodda, telefon nomerlarimiz 93lik 136 66 66, 94lik 140 08 08.